Ихпол телеканалдаги Ихпол такси телелоухасининг навбатдаги сонини тасвирга олиш арафасидамиз. Билим инсонга ҳар йўлда ҳам энг яхши ҳамроҳдир, дейди донишмандлар. Бу сўзларнинг исботига бизнинг кўрсатувимиз мобайнида ҳам гувоҳ бўлишингиз мумкин. Демак, биз бошладик. Ассалому алайкум. Сизни табриклайман, Ихпол такси телелоухасининг иштирокчисига айландингиз. Бизнинг кўрсатувини кўрганмисиз? Биласизми? Яхши, ўқолда танишиб олайлик. Менинг исмим Ислом, ушбу лойиҳанинг бошловчисиман. Сизнинг исмингиз? Мирзобек. Мирзобек. Ажойиб. Хўш, қаерга борамиз? Манзилни айтинг. Манзилингиз томон йўл ётланишдан олдин сизга ўйин қоидасини тушунтираман. Бизда 8 та савол. Саволларимиз оддий. Mana shu oddiy savollarga beradigan har bitta to'g'ri javobingiz sizga 10000 so'mdan pul mukofoti keltiradi. 9-chi savol bu final o'yin. Final o'yinida ishtirok etish ixtiyoriy. Final o'yinida bir dona savol bor. Agar unga to'g'ri javob bersangiz, o'yin mobaynida siz jamg'argan pul 2 barobarga oshadi. Noto'g'ri javob bersangiz ham barcha pulingizdan ajralmaysiz, faqatgina teng yarmi bizda qoladi, baribir teng yarmini sizga taqdim qilaman. Agarda o'yin mobaynida savollarga noto'g'ri javob bersangiz, aynan mana shu savol qiymatidagi pul, ya'ni 10000 so'm siz jamg'arib borayotgan puldan yechib bo'linadi. Xo'sh, agarda o'yindagi barcha savollarga to'g'ri javob bera olsangiz, siz pul yutug'i bilan bir qatorda mikroto'lqinli pech yutug'ini ham qo'lga kiritasiz. Imtiyozlaringiz bor. Agarda savolga javob berishga qiynalsangiz, bir marta qo'ng'iroq qilib so'rashingiz mumkin, bir marta variant so'rashingiz. Variant so'raganingizda bor yo'g'i 2 ta A va B variantlarini sizga taqdim qilaman. Qoida tushunarlimi? Yaxshi, u holda biz siz aytgan manzil tomon yo'lga otlanamiz. Demak, Mirzobek, sizga omad tilayman. Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi. O'zingizni erkin qo'yasiz. Savollarimiz oddiy. Xo'sh, birinchi savol bilan murojaat qilishdan oldin aytingchi, siz ishlaysizmi, o'qiysizmi, qaysi sohada faoliyat yuritasiz? Abituriyentman. Abituriyentman? Ajoyib. Oliy o'quv yurtiga tayyorgarlik ko'rmoqdasiz u holda. Agarda yaxshi tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsangiz, bizning savollarga hech qiynalmasdan javoblar bera olasiz, to'g'ri javoblarni. Omad yor bo'lsin. Birinchi savol bilan sizga murojaat qilaman. Tayyormisiz? Tayyorman. Yaxshi. Shaxmat o'yinida har bir ishtirokchida piyodalar va figuralarni qo'shganda umumiy nechta donacha bo'ladi? 16 ta. Shu javobingizni qabul qilayman? Masalan, har bir ishtirokchi deganingiz, biz ikkimiz o'ynasak, sizda 16 ta donasi bormi? Shuni umumiy sonni aytish kerak bo'lsa, 32 dona. Agarda ikkala ishtirokchining ham donachalarni umumiy hisoblasak 32 ta. Har bittasida 16 ta. Shu javobni qabul qilaman va sizni birinchi 10000 so'm pul mukofoti bilan tabriklayman. Bu to'g'ri javob. Ikkinchi savolga o'tamiz. Tayyormisiz? Xo'sh. Alisher Navoiyning Xamsasida birinchi keladigan doston qaysi? Demak, Mirzobek, manzilingizga yetib keldik. Manzilingiz yaqin bo'lganligi bois biz hali ikkinchi savolni javobini eshitganimiz yo'q va bir necha daqiqa vaqtingizni ajratishingizni iltimos qilaman. Agarda vaqtingiz bo'lsa, hali oldinda yana 6 ta savol bor. Ikkinchi savolga javobingizni kutmoqdaman. Alisher Navoiy Xamsasidagi birinchi doston nomini ayting. Xayratul Abror. Xayratul Abror. Javobingizni qabul qildim va sizni ikkinchi savolga bergan to'g'ri javobingiz bilan yana tabriklayman. Hisobingizda 20000 so'm pul bor. Biz 3-chi savolga o'tamiz. Manfaatdor so'zida nechta unli harf bor? Sizning javobingiz? 3. 3 ta. Javobingizni qabul qildim, to'g'ri javobga o'tamiz. Manfaatdor so'zida siz aytgandek 3 ta unli harf emas, balki 4 ta unli harf bor. Man bo'g'imida birinchi unli harf, fat bo'g'imida 2 ta a bor. Qo'shsak 3 ta unli harf bo'ladi. Dor bo'g'imida o harfi unli harf. Umumiy 4 ta unli harf bor. Afsus, siz 3-chi savolga noto'g'ri javob berdingiz. 4-chi savolga o'tamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarining hozirgi prezidenti kim? Jo Bayden. Javobingizni qabul qildim va sizni aniq to'g'ri javob bilan tabriklayman. 5-savolga o'tamiz. Shahrisabz shahri
Qaysi viloyatdagi shahar? Samarqand. Javobingizni qabul qilaman. To'g'ri javobga o'tamiz. Shahrisabz shahri Qashqadaryo viloyatidagi shahar. Afsuski, siz bu savolga to'g'ri javob berdingiz. Keyingi savolga o'tamiz. Shohjahon tomonidan Mumtoz Mahal begimga atab qurdirilgan Toj Mahal me'moriy yodgorligi qaysi shaharda joylashgan? Eslatib o'taman, Mirzobek, sizda qo'ng'iroq qilib so'rash va variant so'rash imtiyozlari mavjud. Ikkilansangiz, mana shu imtiyozlardan foydalanishingiz mumkin. Variant aytingiz. Variant. Xo'p, bo'ladi. A. Dehli, B. Agra. Dehli. Dehli. Shu javobni qabul qilaman. To'g'ri javob beramiz. Mirzobek, Toj Mahal me'moriy yodgorligi Dehli shahrida emas, balki Agra shahrida joylashgansiz. Afsuski, bu savolga to'g'ri javob berdingiz va variant so'rash imtiyozidan foydalangan hisoblanasiz. Keyingi savolga o'tamiz. Tayyormisiz? Keyingi savol bilan sizga murojaat qilishdan oldin kayfiyatingizni so'ramoqchiman, Mirzobek. Kayfiyatim yaxshi. Yaxshimi? Berayotgan noto'g'ri javoblaringiz balki biroz kayfiyatingizni tushirgandir, lekin mana shu daqiqalarda hech ham tushkunlikka tushmasligingizni istagan bo'lar edim. Zero, bilasizmi, tushkunlikka tushish sizga foyda keltirmaydi. Keyingi